شباب واوكس هاي سكيرا دادا سر جنبولا يا السلام عليكم وعليكم السلام دادا دادا شو دي قايمه بتشكتلا شوكت باي يا سلام عليكم يا وعليكم السلام كيلا ولا رزي شمسس يا شمسس صبر لك ايش يخمد شوكت باي اوغلي çıktı yo yana şu eski hunarlarını başladılar şekilli togacan eski hunarını sadonu kaltın soradı mı oldular hem mola şu bir kun mas bir kun şu parigini yok varaman de O'zingiz bir qatora tergab qo'ymasangiz bo'lmaydi, tog'ajon. O'zim gaplashib qo'yaman. Yaxshi urushib qo'ying. Voy esim qursin. Uyga kiringlar. Mayli, kelinglar. Biz shoshturamiz. Bozorga ketyotgandik. Sabrdan xabarog'ani keluvdik. Qani oldinga tush. Mayli, kelinglar. Yaxshi qoling. Mayli, ketasi. Yangi tikuvchi bor ekan. Shuni ham uyga bir kirib qo'ydinglar. Tikuvchini nima qilasan? Ha, eski tikuvchilar ham bor. Mayli, mayli. Oy, to'xta, Nargiz, men seni orqangdan yugurib yuraman. Sizga bir ayol haqida gapirgandim-ku. Hozir o'shani ko'rsataman sizga, xo'p? Qanaqa ayol? Yana qanaqa ayol yana? Aka, o'zingiz go'llikka solmang, iltimos. Men aslida-chi o'z Alo. Aka, qo'ng'iroq qilishyapti. To'xtab turing. Ha, eshitaman. Yo, men shokatman. Zulayho opa, bitta tanishim kelgandi, ko'rib qo'ying, shamollab qolgan shekilli, xo'pmi? Mayli, kirsin, kirsin. Ha, Hozir chaqiraman. Tushundim. Nechida kelar ekan o'zi? Alisher, yuring, gaplashdim, bo'la qoling. Rengin tayyormas-ku. Obbo, nega tayyorlab qo'ymaysiz? O'zingiz indamadingiz-ku. Sen meni eshitgin, Nargiz. Sen nega odamga gapiga qo'yasan? Bo'ldi, keyin gaplashamiz. Men senga shu ketdim. Jon aka, sizni boshingizni ikkita qilib qo'ymasam bo'lmaydi. Juda ham yaxshi ayol deb maqtashyapti. Shu men kirishim shartmi? Uylangan bo'lsam, men aka, tinchlikmi? Nima yillayapsiz? Nima bo'shashyapsiz o'zi aka? Muhabbat degani liboy erkakni sindirib qo'yarkan. Bo'ldi. Bo'ldi qiling. Jim. Tushundingizmi? Ismi Zulayho. Boy xonimami? Yo'q. Yo'q. Menga qarang. Siz kelishingizdan xabardor. Tushundingizmi? Qani? Ketdik. Ketdik. Sigaret chekib kirsam maylimi? Jinni bo'ldingizmi? Bo'la qoling. Bo'ling. Men o'zing ham kirmaysiz. Bo'ldi. Salom, hozir bir daqiqa. Zulayho, salom. Yo'q, bemorim keluvdi. Kim kirsa maylimi? Ha, kiravering, kiravering. Men kelishimni aytishganmi? Ha, aytishgan. Siz yechinib turing men hozir. Nima? Nima, yechinsangiz-chi, yechin degandan keyin. Darrov yechim olmaymanmi? Shunaqa ekanmi? Nima deganingiz darrov, yechinsangiz-chi? Balkim kerak emasdir? Kerak, yechining, tekshirishim kerak. Oy, nimani ko'rasiz? Eshitib ko'raman, eshitdim. Eshitdim? Eshitib ko'rasizmi? Asar gaplashib ham qo'ymayapti-da. O'pkangizni eshitib ko'raman. Ha, o'pkanimi? Ey, men yechiningiz qizishib ketibman. O'pkani ko'ylagining ustidan ham ko'rsa bo'ladi-yu, ha? Shunaqami? Nima dedingiz? Shavkat boy? O'tiring, nega turibsiz? Ha, yaxshi. Ko'rinish qanaqa ekan o'zi? Mo'ylov ham bor ekanmi? Ha, bu Shavkat boy deganingiz ish joyi tayinmi? Bo'pti, WhatsAppda rasmini yuboring, bir ko'ray-chi. Bemor kelib qoldi. Xo'p. U Shavkat boy bo'lajak kuyov bola shekilli-a? Ha, yo'q, bir bemorim. Shavkat boyimish. Eshitganmisiz shunaqasini? Nima, taniysizmi uni? Voy, taniyman, ish shaharli Shavkatni. Nafas oling. Chiqaring. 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 Shunday. Ish shaharli Shavkat boy juda ham boy odam. Yo'q. Pulichi dahshat ko'p. Rostdanmi? Chunkichi puli ko'pligidanchi Jupiterdanmi, qaysi mahalladan esimda yo'q, Marsdanmi, Saturndanmi, qanaqadir planetadanchi 4 gektar yer sotib olgan. U yergacha to'yxona qurmoqchimi, parning qurmoqchimi? Voy, orzuyimdagi yigit-ku. Nima deys? Davolanishingiz kerak deyapman. Mana WhatsAppdan rasmi ham keldi. Voy! Shavkat aka, siz o'shami? Otabegim mening. Toshkentda shunaqa kelinimiz bor ekanmi, biz bilmasdan yurgan ekanmiz. Men sizni kutib turgandim. Axir men laqab olg'imanku. Yo'q. Siz sozansiz. Akula durman balkim. Balkim it baliq durman. Yo'q. Kechirasiz, sizni tanimadim-da. Men mulla quruqmanku. Voy.
yo'g'i, siz xol mullasiz. Yana mo'ylovman bor-ku meni. Voy, voy, mo'ylovlaringiz. O'zim kerib qo'yman, jon. Voy, voy, qo'ydim. Voy, nima qo'ydingiz? Voy, pomis ketganmi? İha, oy oy, assalamu alaykum. Sabır? Sen nima qotiribsan bu yerda? Yo'q, meni shoka chaqiruvdi. Tez kelib qoldim.